Ko'chaga chiqma birortang. Ona nima bo'ldi sizga? Quyosh bilan urishdim. Tovuqni qaytar, kattaxondan chiqib ketdi. Bo'ldi, hozir qaytaraman. Oftobga chiqmasin, qara. Ona ushladim tovuqni, lekin quyoshga chiqib ketdi, grill bo'lib qoldi bu. Jim. Bo'pti, sous qil, yevoramiz. Hozir men sizlarga tuxum pishirib beraman. Gaz yo'q-ku uni. Gaz nimaga? Mana. Mana, tarelkani olib kel. Hozir men sizlarga shashlik zo'rini qilib beraman. Dada, ko'mir yo'q aymi? Ha, ko'mir kerak yo'q, mana. Ko'r qani buni? Pishibdi. Mana uyga. Voy Jekson. Qaravor. Ha? Bratchka bitta yaxtak suv tashkil qil, yondirdi-ku. Hozir? Mana, mana yaxtak suv, mana. Ye, rahmat. Maykan, hech bersam yuvaman. Ha ya? Aya nima kerak bor, issiq ekan. Jantar? Bo'ldi. Qani? Ana endi bir xil bo'lding. Bor, o'ynaver. To'g', dadam aytdilar, ketmanimiz olib chiqib berar ekansiz. San kimsan, dadang kim? Men qarama to'g'ini o'g'larman, issiqqa so'rib yurma o'zimni, olib chiqing. Ma, ketmaning ham quyoshga ekan. Uf, havo ham kuydirdi-da. Yo'q, qara, xolodilnikka suv qo'yganim yaxtak kelib qoldi. Bitta berchi. Ba. U, qaynayotibdi-ku buning. Ey, yur, tarvuz kesdilar. Yo'q, mana bo'ra bo'lmasa. Ah, issiq, issiq. Oh, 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 oh. Yonaman, yonaman, olov bo'lib yonaman.